Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. 2025-yil 5-noyabr, eng kechki olmalardan Pink Lady, Rose Glow olmalarimiz juda chiroyli bo'lib qizarib yetilib pishyapti, o'rtoqlar. Oktyabrda oxiri, mana shu noyabrda boshlarida pishadi. Pishgandan keyin ham uzilmasa shoxida dekabrgacha turadigan olma mana shu Pink Lady olma bo'ladi. Bandi qattiq, tagiga to'kilmaydi, sarkashlikka chalinmaydi. Yilda mana shunaqa zo'r meva qilaveradi. Mevasi ham olmalar ichida eng qimmat sotiladigan olma mana shu Pink Lady olma, o'rtoqlar. Buni ko'chatlardan ko'paytirganmiz. Kimga buni ishonchli ko'chatlari kerak bo'lsa, 99 845 01 95 raqamiga telefon qilaverasizlar. Xudo xolasa, ko'chat ekilish mavsumi boshlandi. Mevali ko'chatlar assortiment barcha turidan bor, o'rtoqlar. Bezxaladenning xonaki sharoitda saqlanaveradi. U bahorda, mart, aprel oyida yeyilsa ham shoxidan yangi uzilgandek suvli turaveradi, do'stlar. Daromadi ham eng kuchli olmalardan Pink Lady.